Toshkentda judayam chiroyli, sifatli, judayam ko'zni qamashtiradigan oq ko'ylaklarni 100 dollarga olish ishonasizmi? Kim bo'lsa, dastavqasi ham bo'lsa. Mazaya. Misol uchun kimdir sharoiti yetadi, kimdir kamtarona, oddiyroq to'y qilgisi keladi. Lekin shunaqa bo'lsa ham, 100 dollar bo'lsa ham judayam chiroyli ko'ylaklarimiz bor. Hammasini sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Faqatgina kuzatib, like bosib, Telegram, Instagram profillarimizga obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin. Hozir men sizlarga hamma-hammasini birin-ketin ko'rsatib o'taman, o'rtoqlar. Misol uchun shunaqa chiroyli ko'ylagimizni ko'rmasizlarmi? O'ranganligi ham, o'ranmaganligi ham tavsiya qila olamiz. Misol uchun o'rangan opa-singillarimiz ichidan chiroyli vodolazkalar bilan kiysa bo'ladi-da. Bularimiz ham skidkada, buni umuman kiyilmagan o'rtoqlar. Hamma ko'ylaklarimiz chet eldan keltiriladi, toshchalari miltillab chiroyli bo'lib ko'zni qamashtirib turadigan darajada. To'g'ri, bu ko'ylaklar boshqa joylarda 1000, 2000dan 3000, 4000lagacha berilyapti arendaga, lekin bizda barcha tovarlarimizga 50%dan skidka ketyapti. Misol uchun mana shunaqa chiroyli oq ko'ylaklarimizni unutilmas oqshomingiz uchun 50% chegirmadan olishingiz mumkin. Misol uchun mana men bu ko'ylagimizni qaranglar. Bu ko'ylagimizni 300 dollarga olasizlar, 300 dollar evaziga qaranglar. Faqatgina bu ko'ylakni emas, buni yoniga kiyib olish uchun chopon salli. Bu chopon sallalarimizni ham boshqa joylarga boradigan bo'lsangiz, eng kamida 100 dollarga olasizlar, o'rtoqlar. Chopon salli, undan tashqari koronali va yana qo'shimchasiga chiroyli professional darajadagi makeup qo'shib beriladi. Keyin orqasida mana bu ko'ylakni qaranglar, vobshe chiroyli bu ko'ylagimiz. Mana endi biz shuni ichida bo'lganimiz uchun boshqalarni ham kuzatamiz deb boshqa joylarda bu ko'ylagimizni 2000 ga berishyapti o'rtoqlar. Lekin bizdan bu ko'ylagimizni 500 dollar evaziga olsangiz bo'ladi. Juda ham chiroyli, unutilmas oqshomingizda hammadan ajralib boshqalarda ko'rmaganingizni sizda bo'lishini xohlasangiz, mana mana shu ko'ylagimizni tavsiya qilamiz. Shleflari uzun, juda ham chiroyli. Toshchalarini qaranglar, qanaqa chiroyli bejirim. Endi va'daga vafo deganlaridek 100 dollarlik ko'ylaklaringizni ko'rsating, deyotgan opa-singillarimiz bo'lsa kerak, to'g'rimi? Mana mana shunaqa chiroyli asal ko'ylaklarimiz 100 dollarda, mana mana shunda qanaqa ko'ylak ko'rayotgan bo'lsangiz, barchasi shunaqa. Shleflari uzun, juda ham chiroyli, chet eldan keltirilgan bu ko'ylaklarimiz. Hamma-hammasi bir-biridan ajralib turadi. Xohlasangiz unaqa stol shlefsiz variantlari ham bor. Qaranglar, вообще нежный. Bularni kiysanglarchi o'xshab qolasizlar qizlar. Va bir ham anaqa deb viloyatda bo'lsanglar ham chaqirtirsanglar bo'ladi. Misol uchun o'zingizni viloyatingizdan olgandan ko'ra bu yerdan chaqirtirsanglar ham qanaqadir obro'li ham bo'ladi, to'g'rimi? Ham arzon. Ha? Misol uchun viloyatlarda ham bu darajada arzon emas deb bunaqa chiroyli ko'ylaklarimiz. Unashtirilgan yoki qiz qidirib yurgan yoki yigit qidirib yurgan, xullas to'yga aloqador lib yodamga yuborib tashlanglar. Yuborib tashlanglar o'rtoqlar. Voy, men bu ko'ylagimizni asalligini qaranglar, вообще chiroyli. Hozir bilsangiz, mana shunaqa to'r burchak oldilar ham, ko'ylaklar esa moda bo'ldi. Xullas, bizadagi barcha ko'ylaklarimiz o'sha trenddagi, modadagi eng chiroyli, eng sifatli ko'ylaklar hisoblanadi va bu ko'ylaklarimizga bonuslar ham qo'shib beramiz o'rtoqlar. Chanchur shodiyona to'y liboslari salonini tanlasangiz hech qachon adashmagan bo'lasiz. Undan tashqari kiyib olani ham cho'ntagiga anchagina foyda qilgan bo'lasiz. Narxni libojiy bilan solishtirib ko'ryapsizlar. Bizdan arzonini ko'rsanglar, ya'ni 100 dollar tushib beramiz. Libojiy bilan solishtirib ko'ryapsizlar. Mana men shunaqa ekan deb shunday isbotlab bersanglar, fakti bilan undan ham 200-300 dollar ham tushib beramiz kerak bo'lsa. Eng arzonidan ham arzon qilib beramiz. Shunaqa o'rtoqlar. Sababi xalq mazaqsin, to'y qilish oson emas. Xalqimizga oson bo'lsin. Anaqa katta qarzlarga botib to'y qilmasin-da. Shunday shunaqa joyda topdik, sizlar uchun qidirib yurib topdik. Kelinglar, yosh farzandingizlar uchun ham mana shunaqa kelin ko'ylaklar ham bor mana. Pulinglarga olib yotmaysizlar-da, bir kunlik to'y uchun, misol uchun tog'asini to'yiga kiyim olishi mumkin. Kelaslar, shodiyona kelinlar libosiga kelsanglar, hamma ishinglar shu yerda hal bo'lib ketadi, o'rtoqlar. Har xillardan bor o'rtoqlar. Undan tashqari shularni men ko'rsataylik. Vecherni ko'ylaklar ham bor, qizlar, hali ularni ham ko'rsatib o'tamiz. Kelin dugonasi uchun har xil, misol uchun kelinlar bunaqa jimjimador ko'ylaklarni yoqtirmasanglar, agarda o'zingiz uchun tiktirmagan bo'lsangiz, bizdan anaqalar uchun, nima deydi? Chaladilar uchun
bo'ladi-da. Hali ochilmagan ko'ylaklarimiz ham juda ko'p. Juda ko'p, shunaqa. Bu qatorda shunaqa terilib, chiroyli bo'lib, ko'zni qamashtirib turgan ko'ylaklarimizni $200 boshlab, olsanglar bo'ladi, $200, $300, $400, $500, xullas, $700gacha deb bo'ldi ikki ko'ylaklarimizni. Va bu $700 o'zi bo'lib qolmaydi o'rtoqlar. Faqatgina ko'ylak bu ko'ylaklarimizga o'sha aytgan yuqorida sanab o'tgan bonuslarga qo'shib beriladi. Zo'r ko'p, misol uchun borib makiyaj qildirtiraman desanglar boshqa joylarga eng kamida o'sha $50 $100 bo'lib ketadi. Chiroyli makiyaj qildirtiraman desanglar. Videoga albatta like bosinglar. Manzil Sergeli yarmarka bozorining yonida. Viloyatga ham dastavka bor. 12 ta viloyatga ham dastavka bor. Pochta orqali yoki taksidan chiqarib yuboradi. Bular hammasi ham sifatli, chiroyli, yarashimli turadigan ko'ylaklar sanaladi. Ularimizdan ham yo'q ketsa bo'ladi o'rtoqlar. Son uchun tiktirgina kelmasa yoki da bular ham hammasi ijaraga beriladi. Strojni bu narsalar bo'lib qoladi. Shunaqa vaziyatda kishilar tayyor. Ijaraga ham beriladi. Agar kelishib qolsanglar sotiladi ham. Hammalarda shodiyona to'y liboslari salonida kutamiz. Dastavka bor. Shunaqa gaplar. Videoga like bosib, to'y bo'layotgan yaqiningizlarga yuborib qo'yinglar. Yuborsanglar o'rtoqlar, katta sovg'a ham qolgan bo'lasiz, chunki to'y arafasida hamma shoshib qoladi, juda ham katta-katta rasxotlar bo'ladi. Aynan bizning salonimizdan tanlasanglar, sizlar katta yutuqqa ega bo'lgan bo'lasizlar.